Eh, mijozlar ham kamayib ketdi-da. Qaniydi hozir bir mijoz kelganda zo'r ish bo'lardi. Obbo, klientlar kamayib ketdi. Bir tashqarini aylanib kelaychi. Nega eshik ochiq? Hop. Qani ko'raychi, klient kelmayaptimi? Obbo, birontayam klient yo'q. Klientlar bo'lsa edi, zo'r ish bo'lardi. Iyo, klient, klient. Bu yoqqa kelavering. Kelavering, kelavering. Mana, mana. Day, day. Suyaning. Yuring, mana bu xonaga, to'g'ridagi eshik ochiq. Kiring, kiring. Okey. Kiryapman. Kiring, kiring. Qayerga kirib? Bu yoqqa. Eshikka yoting. Yoting. Sizni oyog'ingiz yomon sinibdi. Bosh chanog'ingiz ham singay deb qolibdi, lekin lat yegan. Oyog'ingiz singan. Shuning uchun siz mana shu yerda yotib turing. Hozir men sizga bir narsa olib kelib beraman. Gipslab qo'yaman ham. Hop, hop, qani gips. Gips taqib oldingizmi? Hozir. Ana. Boshingiz bilan oyog'ingizni ehtiyot qiling. Endi ketishingiz mumkin bemalol. Okey. Hop. Yugursam Hay. bo'ladimi? Yo'q, yugurish umuman mumkin emas. Sekinchi bunday. Ha, unday yurish mumkin. Bo'pti, kelib turing. Chopqa olmayman ekan. Boss, men yaxshi xabar bor. U lekin gips qilinibdi-yu, yomon bo'ldi lekin unisi. Lekin yugurolmaydi. Bosh chanog'i lat yebdi. Men hozir eshitib kelyapman borib. Boss, nima qilay endi? Ag'inimi o'zimga qo'yib ber ag'ini. O'zingiz eplaysizmi? Ha, sen просто men poylab yursang bo'ldi. Bo'ldi, boss. Bo'pti. Bo'pti. Endi reja tuzishimiz kerak. Let's go, biz uni poylab yurishimiz kerak. Yo'q, bizni bildi, bizni bildi, bizni bildi. Let's go, uni ko'rmayapman hozircha. Boss xursand bo'ladi. Boss uni kuzatgan xolos. U qayerda ekan endi? O, ana. Let's go. Let's go, uni kuzatyapmiz, boss aytgandek. Ye, meni ko'rmadi. Let's go. Let's go, uni poylaymiz. Let's go, uni ko'rmayapman hozircha. Yaxshilab qaraymiz. Qani atrofini aylanib ko'raychi mana bu yerda. Uni ko'ryapman. Hozircha uni ko'ryapman. Hop, endi uni ko'ryapman. Chota u nima qilyapti? Qandaydir o'yin o'ynayapti. Men do'stlashishga harakat qilib ko'raymi? Yo'q, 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 boss meni jazolashi mumkin. Boss pulim bermaydi. Uni yaxshilab kuzatish kerak. Let's go, nima qilyapti o'zi? Qandaydir o'yin o'ynayaptimi? Hop. Let's go, men kirishga harakat qilaymi? Mana bu yerda sakrab o'ta olaman. Kuchim ko'p. Lekin unchalik yetmaydi. Uf, chiqa oldim. Uni kuzatish oson ekan. U o'zini bilmaganga solyapti. Yaxshi, lekin meni ko'rgan yo'q, lekin boshi bilan oyog'i singan qanday o'ynayapti? Xotirasidan kelish kerak edi. Lekin o'tgan gal yomon do'pposladi-yu boss. Okey, meni sezgan yo'q. Yaxshilab qaraymiz. Boss undan ko'zing uzilmasin degan edi. Men esa undan ko'zimni uzmayman. Let's go. Bossni xursand qilaman bossni. Let's go. Sekin oldiga borib ko'ring, yo'q, ko'p qoladi. Yo'q. Ko'rdi, ko'rdi, ko'rdi. Let's go. U bizni ko'rib qoldi. Lekin bizni sezgan yo'q. Sezmasa ham yaxshi. Qani, boraylikchi. Oldiga boramiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Faqat bu emas. Let's go, u bizni sezmayapti, чё-то xanjar olaman dedimi? Yo'q. Yo'q, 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 yo'q. U qarab ketyapti. U sachiramasin. Hop, uni kuzatishda davom etamiz. Davom etamiz kuzatishda. Davom etamiz, davom etamiz. Kelishiga g'oyib bo'lamiz. Hozircha nima qilyapti? Qani u? Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, meni kuchim ko'p. Sakrab o'tib keta olaman. Voh, qochdik, qochdik, qochdik. Bu meni sezib qoldi. Boss buni bilmaydi. Hozircha hamma xayr.